Xabar berganimizdek, Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Samarqanddagi Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi birinchi sammiti oldidan Euronews'ga eksklyuziv intervyu berdi. Davlatimiz rahbari mintaqalarimiz o'rtasidagi munosabatlarda burilish nuqtasi sifatida ko'rilayotgan mazkur sammitdan ko'zlangan aniq maqsadlar haqida to'xtalib, Markaziy Osiyo Yevropa Ittifoqi formati noyob hamkorlik platformasi ekanligiga alohida urg'u qaratgan. Prezidentimiz ta'kidlaganidek, Samarqand sammitida Yevropa Ittifoqi va mintaqamiz davlatlari o'rtasida strategik sheriklik yo'lga qo'yiladi hamda mintaqalar aro hamkorlik va o'zaro bog'liqlikning rivojlanishida yangi yo'nalishlar ochiladi. Keng jamoatchilik mazkur intervyu yuzasidan o'z fikr-mulohazalarini bildirmoqda. Когда слышал интервью господина Shavkat Mirziyoyev, вообще удивился. Janob Shavkat Mirziyoyevning intervyusini tinglaganimda juda hayron qoldim. Chunki u juda uzoqni ko'ra oladigan siyosatchi ekanligini yana bir bor namoyish etdi. U eng avvalo Afg'onistonni qo'llab-quvvatladi va mazkur davlat bilan do'stona munosabatlarni yo'lga qo'yish uchun aniq yo'l xaritasini taqdim etdi. Axir Afg'oniston qo'shni davlat va O'zbekiston har doim qo'shnilarni hurmat qilgan, ularga yordam qo'lini cho'zgan. Shuning uchun o'ylaymanki, Yevropa Ittifoqi ham xuddi shunday strategiyaga ega va shu siyosatni qo'llaydi. O'zbekiston Markaziy Osiyoning markazida joylashgan bo'lib, butun mintaqaning tayanch davlatidir. Hozir barcha ommaviy axborot vositalari ushbu intervyuga e'tibor qaratmoqda. Menimcha bu juda muhim intervyu bo'ldi hamda O'zbekiston siyosati uchun strategik yo'nalish bo'lib xizmat qiladi. Bu sammitdan asosiy kutilayotgan vazifalar demak ikkita katta markazlarni birlashtirib, turli yo'nalishlar bo'yicha, iqtisodiy yo'nalishlar bo'yicha, texnik yo'nalishlar bo'yicha, muhandislik yo'nalishlari bo'yicha, kimyo va hokazo yo'nalishlarimiz bo'yicha juda ham aktiv. Mana aytadigan bo'lsak, oliy ta'limga bog'laydigan bo'lsak, mana Toshkent arxitektura qurilish yo'nalishi bo'yicha 300 tali universitetlar bilan hamkorlik qilish bo'yicha juda ham yana bir imkoniyatlarimiz tug'iladi. Undan tashqari Yevropa ishlab chiqaruvchilari bilan birgalikda hamkorlik qilishimizga yanada imkoniyatlar yaratib beriladi. Eng asosiysi bu ta'lim. Davlatimiz rahbari ko'p bu masalaga e'tibor beradilar. Ilmiy tadqiqot ishlari bo'yicha, ilmiy tadqiqot ishlari bilan ta'limni ko'tarib, ta'lim va ilmiy tadqiqot bilan demak sanoatni ko'paytirish yoki rivojlantirish bo'yicha bir qator imkoniyatlarimiz ochiladi. Investitsiya qilish bo'yicha barqarorlik, jozibadorligini ko'rsatyapti hozirgi kunlarda. O'ylaymanki, yana kutyapmiz bu sammitdan keyin yana shunaqa aloqalarimiz, demak turli yo'nalishlarimiz bo'yicha aloqalarimiz yanada tiklanadi. Bu sammit yig'ilishi uchun Samarqand shahri tanlangani tariximizdan buyuk Ipak yo'li da joylashganligi. Yevropadagi bir gapi bor, 3 ta yo'l Samarqandda uchrashadi degan gapi bor ularni. Shuning uchun ramziy nuqtai nazardan juda ko'p ahamiyatga ega.